Farmanda alohida ta'kidlashimiz lozim, odil sudlov faoliyatiga aralashish. Odil sudlov sudyaning faoliyatiga aralashish. Masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Odil sudlov faoliyatiga aralashish degani bu sudyaga qanday ko'rinishda bo'lmasin aralashuv albatta o'sha o'rnatilishi lozim bo'lgan adolatga qarshi bir harakat deb tushunmoq lozim. Bu bo'yicha farmonda juda yaxshi chora-tadbirlar belgilandiki, endi odil sudlovga aralashish faoliyati masalasini kengash alohida tahlil o'rganib boradi. Sudyalarning daxlsizligini buzganlik, odil sudlovga amalga oshirish borasidagi faoliyatiga aralashganlik holatlari endi kengashning e'tiborida bo'ladi. Bunda shunday holatlar yuzaga kelgan taqdirda kengash raisi tomonidan bosh prokuraturaga taqdimnoma kiritilishi va bu joyida o'rganilib bosh prokuratura tomonidan ana shu masalaga munosabat bildirilishi, ya'ni aralashuv natijasiga qanday baho berildi, jinoyat ishi qo'zg'atilganligi yoki jinoyat ishi qo'zg'atilganligi rad etilganligi bevosita bosh prokuratura tomonidan xabar beriladi. Bizda tahliliy o'rganishlarimizdan ma'lum bo'lishicha sudyalarni turli holatda guvoh tariqasida tergov organlariga jalb qilish holatlari mavjud edi. Mana bu narsaga ham barham berish sudyalarning chinakam mustaqilligini ta'minlash maqsadida sudyalarni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga guvoh yoki gumon qilinuvchi tariqasida so'roq qilish uchun har qanday shaklda chaqirishga endi tegishli sudyalar malaka hay'atlarini roziligi bilangina, agar asos bo'lsa, roziligi asosida yo'l qo'yilishi farmonda ko'rsatilishi albatta bu sudyalar daxlsizligini ta'minlanishda juda muhim omil bo'ladi.